Opam qiynalishlantirib. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan men Trader Minecraft kanali. Bugun bizlar Mimiker modida o'ynaymiz. Давай o'yinni boshlaymiz. Men bilan va Crystal Boy. Nima ko'rasan? Ekran o'zi chappacha u yoq. Va bizlar o'yinni boshlaymiz. Farqi yo'q, biza Mimikerda men kechqurun ham qilib qo'ydim. Chunki biza Mimikerni ertaroq ko'rishimiz kerak. Mimiker mana oy to'g'risida o'tiribdi. Oyda to'g'risida. Mimikerda oldida o'tiribdi. Mimiker seni oldingda o'tirgizgan qo'yarmi? Mimiker shunday holatdan keyin yerga chappachasiga tiqib qo'yasan. Voy bila, mana qanaqa skeletlar bu? Ha, meni qiynaladi. O'lib ketasan. Eshityapsanmi qanaqadir o'ldi? Yana Mimiker. Jo'ra, jo'ra, jo'ra. Qara orqangga. Orqangga qara, jo'ra. Hello do'stlar, Mimiker. Mimiker dorisini ichmabdi. Mimiker qara qara. Jo'ra oldiga bormasadim. O'lib ketasan. O'liblar ketasan. Aytdimki, qoch. Qoch nahot. Qoch. Immunitetni saqlash olmaymiz. Qoch. Skeletlar ham qoch. Sen menga og'irlik berdi skeletlar. Menga ham og'irlik berdi. Ataylab skeletlar shunday qilgan ekanda, qo'yilgan ekanda. To'g'rimi? Yo'q, bu o'zi shunaqa biyomda shunaqa skeletlar. Buni otishini qara sen. Seni orqangdan tolpalab, yo'q, bular orqangdan kelyapti Mimiker. Asta yuguryapti u ham nimagadir. Modda bu, ha, bu ham. Ana bir og'irlik modi. Jonni oladi. Bu yerda ana zombini bolasi bor ekan, qoch. Yana kiyinib olgan skimsda. Jo'ra yomon og'irlik. Tugasaydi tezroq. Oldimda bir narsa o'lganini ko'rdim, keyin yana yo'qolib qoldi. Mana daraxt aka. Jo'ra kelyapti. O'ldi. Yugurishim qarab judayam tez. Sen meni qara. Men og'irman. Judayam tez yuguryapman. Yonimda paydo bo'ldi. Faqat seni o'ldirgan ermagi sen bo'lib qolsan o'zi. Mimikerni. Yonimda paydo bo'ldi. Ikkita jon bilan qanday. Voy bila. Voy man. Qoch, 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 qoch. Ye bila pastga, pastga qara, pastga. Pastga qara, pastga tepaga chiq, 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 chiq. Meni o'lyapti u. O'ldim. Ha, men tepaga chiqib oldim. Shu nima yo'lda paydo bo'lasan yana? Yonimda yana faqat seni yoningda paydo bo'lyapti. Nima uchun video kamera menda bo'ladi-da, meni oldimda paydo bo'lmaydi? Nima uchun, ha? A meni oldimga tepa qay? Hech narsam yo'q, yog'ochim yo'q men. Mana o'lganda nima paydo bo'lyaptimi? Bir meni oldimda unday yo'qolyapti, qip-qizil. Voy, voy, voy. Qisa, ey. Meni oldimda paydo bo'layotganga o'xshaydi. Mana. Qani, qani? O'ldim, o'ldim. Hali meni oldimda paydo bo'ldi. Ey, kim u? Nima deb gapirdi? Al-Hazar deganda. Qara, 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 qara. Joni ketyapti, men buni o'ltiryapman. Ay, qizil teleportatsiya bilan paydo bo'lyapti. Men ham o'lib ketdim. Mana topgan narsalarimda. Men sen qayg'ing bor ekan, o'shanga minyapman. Tamam, nima to'xta, Bu do'st ekan. Kelyaptimi, ko'ra ol orqamda. Yo'q. To'xta, o'yla. Men. Men, men, men. Men, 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 jo'ra, jo'ra, men, men, men. Yur, hayda, hayda. Kirib ketdik, kirib ketdik. Ah, bo'lmay qoldi. Yo'q, davay, o'tgan payt. Helikopter, yana kirib ketdik. Nayda jo'ra? Shu shu o't o't o't. Hayda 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 hayda. Hayda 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 hayda. O'g'irlik qilyapsan tushdi. O'zi menda ham o'g'irlik kasali bor. Mimiker qo'y. Mimiker paydo bo'ldi. Mana yoqda qizil narsacha bo'ldi. Keyin yana ko'rganlar bo'lsa, ha, yo'qolib qoldi yana qip-qizilcha. Men men meni chichib qo'ydik. Qo'yishdi, qo'lim meni kamonchilar chalpak qilib qo'yadi. Inventarni saqlash olaylik. Ne qo'yib tur hozir. Buni ikkinchi. Voy, o'ldim jo'ra, narsalarmi? Man do'stlar, nima qilyapsan? Zombi tomonidan. Kristal boy zombi tomonidan o'ldirildi. Zombini ham aniq qilish kerak. Zombi. Maxluq. Ana nima nomi, nima ekan ana deb. Voyna o'lganimda nima deb chiqadi, voyna o'ldirdik. To'xta, chatlarga qarach. Kristal boy, o'chib ketibdi. Hali. Endi uni unda bir marta o'lib ko'rish kerak. Kim bilan? Minus 50-o'nagida ekanmiz uzoqlikda. Nomi qanday bo'lsa o'shanday bo'lishi ham mumkin. Mimiker nomi, Mimiker. Adashgan tomonidan o'ldirildi dedi-ku uni. Ya voy, u skeletda bor. Ha, skelet menga otmoqchi bo'lgan, lekin senga tegan, to'g'rimi? Voy, nima o'tlar uncha ko'p. Ya, ana yoqda tosh bor ekan, ana shu toshlar ol. Tosh kerak bizga, eng muhimi toshdan narsalar kerak. U ertalab ham farqi yo'q, men ertalab ham chiqaveradi. Ikkalamizni ham bittada xo'rlaydi. Og'ich tur. Qara, yog'och yasalgan kazma. Tarjimani qara, tarjimani. O qog'oz yasab oldim men bir bahonada. O kitob yasab oldim bir bahonada. Qara sen. Kitobni bizga nima kerak bu? O'yinni oxirida kitob kerak. Molni terisi bilan anudan bam yig'ib yurganman. Men senga padarka. Nechta kitob? Ikkita. Bahonadami? Kitob xarita uchunmi? Ana orqangda turibdi. A buni nimaga san? Kartografiya. Shuma. Minus 91 uzoqlikdan respawndan. 91 blok uzoqlikdan. Uyimizmi bu yerda? Farqi yo'q, yerda yashab qolik. Ana atrofda qishloq bor, bilmaymiz. Mani qara, shuncha daraxt bor. Bittasini yog'ochdan yasalgan uy quramiz. Balki u bloklarni ham sindiradimi? Sindirsa rozi bo'lmayman. Mimiker faqat qorong'i joylarda chiqadi. Demak, shaxtadan ham chiqadi, shaxtadan kira olmaymiz. Shaxtaga kiraveramiz. Mimiker har joyda chiqaveradi, qorong'i. Yoningda-da karachisi, yoningdan ana 5 gradus uzoq. 5 gradus, gradus, gradus boshqa narsa emas, 5 blok uzoqlikda. 10 blok mana shunday. Mana bu-da 5 5 tadan shunaqa uzoq. Ha, Nima deyiladi u? Juda. Hozir menga ovqat kerak, ovqat ham chiqmayapti oldin atroflarimdan. Mana shu uyimiz bo'ladi. Men sendan вообще uzoqdaman adashmasam qara. Yaqinda hop piksel bo'ladi, piksel. Qishloq bor ekan yaqin atrofda. Lekin men ko'zim ko'rmayapti. Piksel bo'ldi. Piksel bo'ldi. Yashamaymizmi endi? Yo'q, yaqin atrofda qishloqcha bor ekan, o'shanga boryapman. Narsalarni olaman. Men bemalol mimiker kelganda tepaga chiqib ketishga blokdim bor, agar ulgursam. Ulgurmasam bilmayman. Yo'qmi, yo'q bu nima? Shunaqa ham joy bo'ladi. Kutilmagan tasodifiy Musurskiy imperiya. Eh, 400 blok uzoqlikda bo'lib ketdik. Yaqiningda turibman. Qani? Yo, men pizza adashibman. Qishloq emas ekan-a? Nas ekan. Yerqay boshqa qishloq. Ovqating bormi? Mana mol o'ldirdim deding-ku. Voy. U anavilar tushib ketdi. Mana yeysan ovqat. Yo'q, yaxshi menga ber. Yersan. Yelaman endi. 3 tagina go'shtim qoldi. Jonim ham 4 tam, 5 tam. Qo'y, anavi qo'yni o'ldirib yuboraman. Yeb yeb. Bu ham bir senga ishlatmaydi. Qorin og'rish effektiga uchrab qoldim. O'ltirdim-ku, bittada o'ltirdim. Ichidan hech narsa chiqmadi. Bolasi ekan. Bolasi emas, bolasi daraja chiqmasdi, bu bolasi emas. Ayol Mana yoqda onak bor ekan. Ke, mana tekis joy bor ekan. Ayiq o'ldirib bering. Ayiq deydi, sen uzoq-uzoq joylardan topasan bu yerlar. Mani turtganim. Nima? Turtganimda. O'ltirma, o'zi turganmiz. Qanday nima qilaman? Ayiqni bir marta o'ltirsang, bola chaqalari bilan seni oldingga keladi. Shu yetti avlodi bilan. 7 avlodi bilan. Men mol topdim. Birinchi marta mol topdim. Sariqmi? Sariq. O'tgan seriyani Anaqa ko'ram, o'shanaqa shunaqa. Qovoq topdim. Mana shu joyda, mana shu joy, mana mana. Qishloq bor-da demak. Yaqin atrofda qishloq chiqadi. Unda izlab ko'raman. Hayla. Qayla? Hayla, Adiskiy portal. Krayga ketish uchun portal. Jo'ra, meni ovqatim yo'q. Nechta? 3 ta. Hozir oldim yoki krayga borsak bo'ladi, lekin bizda mana shu Musurskiy ahvolimizda ketolmaymiz. Bemalol krayga ketsak bo'lar ekan, lekin aslida kerak. Yo'q. Anon bor. Mana zajgalka bilan mana buni bir martalik ana gugurt bor ekan. Gugurt go'sht degan narsa. Ha, go'sht pishirib olardik. Ha, crafting table bormi? Crafting table bor. Okey. Qo'ziqorin olib ketay. Bu yerda sarg'ayib ketganmi cho'chqalar ham, mollar ham. U shu biyomga yaratilgan yangi versiyada, Biron xil turli anaqa tushyapti. Xullas, shu safar ham yasholmaymiz. Ke tepa. Hamma hammaga xayr, do'stlar, bugun sizlar bilan men Drider Minecraft bo'ldi. Kanalga like va obuna bosishni esingizdan chiqarmang. Bu qismning ikkinchi qismi ham albatta chiqadi.